Hammaga salom. Sizlar uchun ajoyib sayt topib qo'ydim. Ya'ni sarmoyasiz pul ishlashingiz mumkin. Sayt bilan bemalol tanishib chiqishinglar mumkin. Sayt manzilini albatta Telegram kanalida qoldiraman va YouTube'ning kommentariy bo'limida ham qoldirib o'taman. Bu yerda VIP bir narxi 50 000 so'm. Kunlik daromad esa 8,5 ming so'm. 120 kunga ko'paytirsangiz, shunda 1 million so'mdan o'tib qoladi. O'zingizga kerakli summani sotib olasizlar. Ikkinchida turibdi, narx 200 000 so'm. Kunlik daromad esa 38 000 so'mni tashkil etmoqda. Bu yerda Telegram kanali ham bor. Bemalol Telegram kanaliga ham o'tib tanishib chiqishinglar mumkin bo'ladi. Bu yerda xizmat bo'limi mavjud. Xizmat bo'limiga ham o'tib turib, bemalol qanaqadir e'tirozlar bo'lsa, bemalol bildirishinglar mumkin. Telegram kanali mavjud bu yerda, jamoa mavjud, yechish tugmalari ham bor. Bemalol pullaringizni yechib olishingiz mumkin bo'ladi. Saytimizni albatta qoldiraman. Video yoqqan bo'lsa, layk bosing.